Davlatimiz rahbari pillachilik tarmog'ida chuqur qayta ishlashni rivojlantirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorga imzo chekdi. Hujjat bilan 2022 yil 1 avgustga qadar o'zbek ipak sanoat korxonalariga ipak qurti urug'larini bojxona hududidan tashqarida qayta ishlash bojxona rejimiga joylashtirishga ruxsat berildi. Shu bilan birga endilikda olib chiqilishi natijasida tayyorlangan pillalarni respublika hududiga olib kirishda bojxona to'lovlaridan ozod etish bo'yicha imtiyoz taqdim etildi. 2022 yil 1 avgustgacha pillachilik korxonalariga 8 turdagi mahsulotlarni AQSh, Yevropa Ittifoqi davlatlari va Turkiyaga eksport qilishda havo va temir yo'llari transportida tashish xarajatlarining 50%gacha miqdorini davlat budjetidan kompensatsiya qilish uchun subsidiya beriladi. Endilikda o'zbek ipak sanoati korxonalari tomonidan pilla yetishtiruvchi subyektlarga yetkazib berilgan ipak qurti urug'i pilla yetishtirish uchun zarur boshqa resurslar hamda tut ko'chatlari qiymati tovarlari realizatsiya qilish obaroti deb hisoblanmaydi. Hujjatda qayd etilgan 2020 yil 1 yanvardan tut daraxtlarini g'ayriqonuniy kesganlik, shikastlaganlik yoki yo'q qilganlik uchun undirilgan jarimaning 50% huquqbuzarlik sodir bo'lgan hududda yangi tut ko'chatlarini ekish uchun yo'naltiriladi. Tovarlarni realizatsiya qilishdan tushgan umumiy tushumida eksport ulushi 15%dan yuqori bo'lgan yuridik shaxslar uchun qonunchilikda belgilangan soliq imtiyozlari 2021 yil 1 yanvarga qadar xom ipak va ipak momig'i mahsulotlariga ham tatbiq etiladi. Shu bilan birga pilla yetishtirish, pilla yetishtiruvchi ularga bonak berish kabi ishlarni moliyalashtirishga 2019-2022 yillarda ajratiladigan bank kreditlari foiz xarajatlari uchun tadbirkorlik faoliyatini rivojlantirishni qo'llab-quvvatlash davlat jamg'armasi hisobidan kompensatsiya berish tartibi ham o'rnatiladi.